Voy do'stlar, men qayerdaman? Qayerga tushib qoldim? Voy. Voy, astag'firulloh, astag'firulloh. Men parkur sivilizatsiyasini yaxshi ko'raman-ku. Кровать bilan parkur qilamanmi? Yo'q. To'xtanglarchi. Kalmar o'yiniga o'xshab ketyapti. Kalmar o'yinini mana shunaqa edi, to'g'rimi? Qanaqa bo'lsin boshqa? Va blok o'ziga tortib oladi mana sakraganda. Ana ko'rdinglarmi? Mana shu parkurdan bundoq turib ana. Bo'lmasa, solmashingizdan chiqib qolib, nima kiyimim bunaqa? Voy. Ha, mayli bo'lmasa, assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Created MKman. Created emas. Ulug'unay MKman. Короче, do'stlar, biz bugun qaysi kartaga tushib qoldim? Kalmar o'yinidan kalmar kartasidan qochamiz, bo'lmasa ketdik. Mana shu kalmar o'yinimi? Mana shu kalmar ekspression. Короче, qanaqa qilib yuramiz endi? To'rtta start bo'lib qoldi. Mana parkur qilib bo'lmaydi. Voy. Do'stlar, rostdan kalmar ekan. Eshitdinglarmi? Jau. Tezroq borish kerak. Davay, davay, ketdik. Nima qildim men? Sasiqqa men nima qildim do'stlar? Ko'timni qisgan bo'lsam, ploskiy mermi? Ploskiy mer ekan rostdan. Qachon tirilaman, yana qachon yarilaman men? O'lish kerakmi dabba ham? Uzr do'stlar, so'kib yuboryapman. Kiyimni ahvolini qaranglar. Bo'qcha. Qachon o'lasan ey harib? Ko'rinmayapti u yerdan. Qanaqa qaytaman men? Do'stlar, qanaqa qilib qaytaman? Po'xigani yuribmanmi? Hozir tezroq qaytishim kerak-ku. 7 minut qoldi shekilli do'stlar. Do'stlar, like va podpiskani bosavering. Hozir. Voy, bo'ldi do'stlar. U 5 minutdan keyin, shu 1 minut tugadi, keyin men mana shu yerga keldim. Oho, voy. X-ray. Ha, mayli. Sizlar like va podpiskani bosishni unutmang. Qani, ketdi ana. Xayriyat, mayda tugma ko'rib qoldim. Nima bo'ldi? Ha. Yo'q, respawn tugmasi ekan, o'lagan. Mol o'lagan bor. Voy. Mayli, tezroq borish kerak. Nima bo'lyapti do'stlar? Qanaqa kartaga tushib qo'yganman? Qilsa normalniy qilishsin-da. Emotsiyani ko'rdinglarmi? Davay, ketdik. Men yoqqa вообще o'tmayman. To'g'ri bilan ketamiz. Davay. O'tmaslik kerak. Bu sasiq. Voy, o'l hozir. Bu do'stlar, zo'r oldim, mashinaga kelib oldim. Qanaqa qilaman endi? Like va podpiskani bosishni unutmang sizlar. Qaramaganda ketdik. Ay, padaringga. Mayli do'stlar, keyingi qismi keyingi videoda chiqadi. Sizlar like va podpiskani bosishni unutmang. Sizlar bilan Ulug'unay bo'ldi. Hammaga xayr.